Hoji Akbar, kim urdi seni? Salohiddin chiqdi, Forda o'zidan urdi. Urdimi, tepdimi? Tepdi. Qatingga tepdi? Oyog'imga. Nega tepding? Bilmay qolibman. Bilmay qolib tepaverasanmi? Ha? Kuching oshib toshib ketdimi? Nima bo'ldi, Salohiddin? Ha? Unaqa bola emasding sen. Bu yangi bola bo'lsa, endi kelganiga 2 oy bo'ldi. Sen 2,5 yildan beri qilasan. Tepish kerakmi yangi bolalarni? Ha? Nima ekan? Yo'q. Qandoq jazolaysiz Salohiddinni? Uring. Necha marta uring? 2 marta. Qattiqmi, sekinmi? Qattiq. Rozimisan? Ha? Qattiq qattiq ikkita uraymi? Ha? Uraymi qattiq qattiq? Tayyormisan? Aniq uraymi? Qara. Rahming kelmayaptimi Salohiddinga? Kelyapti. Unda nega uraman? Urmang desang bo'ladi-yu. Bilmay qolib tepgan u seni, bilmay tepib qo'ygan. To'g'rimi? Aytdi o'zing, bilmay qoldim deb. Aytasanmi? Ha? Nima qilay? Uring. Va uraymi? Vijdoning bormi? Urar ekanmi, iloji yo'q. Yo kechirim so'ra, chiroyli qilib. Kechir. Yo'q, yaxshilab so'ra. Kechir. Quchoqlashib qo'ya keling. Menga qara. Boshqa tepma, tushundingmi? Tushundingmi?